Gazeta obunaları ve unga bo'lgan ehtiyoj negadir yaş kattalarda sezilmoqda. Yaşlardachi? Yaşlar ko'proq hozir şu internet, telefonga. Haydovchilar qo'shimcha xizmat sifatida aholiga pochta xizmatlarini ham ko'rsatishyapti. Vaqt tejaladi, ham xarajat kam ketadi. Pochta tizimi bugun zamon bilan hamnafas emas. Telekommunikatsiya rivojlangani uchun hamma bundan voz kechish kerak deb o'ylaydi. Endi pochta tizimida to'lovlarni qabul qilish va bank xizmatlarini ko'rsatish yo'lga qo'yiladi. Biz davlat xizmatlarini 15 turdagi xizmatini ko'rsatishi joriy qildik. Pochta tushunchasining paydo bo'lishi yozuv tarixi bilan chambarchas bog'liq. Yozuv paydo bo'lgan ilk davrdayoq xat xabar yetkazishning samarali usuli sifatida maxsus o'rgatilgan. Ayniqsa 2-chi jahon urushi davrida pochtachilar xizmatiga yanada ko'proq ehtiyoj tug'ildi. Har jihatdan olib qaraganda u paytlarda pochtachilar uchun bu vazifa ham o'ta mas'uliyatli hamda juda og'ir kasblardan biriga aylandi. Onaxon opa, o'g'lingizdan xat bor. Voy baxtiyor. Menga xat qarab berchi menga. Menga ham bormi? Menga bormi-ki, qarang, menga yo'q. Voy, onagina yorg'ulsin. Oyi. Oyi, akamdan xat. Xat. Qarangki, bugun pochta xizmatidagi ba'zi unsurlar haqida juda ko'p gapirilyapti. Ochig'ini aytish kerak, bugungi kunda pochta xizmatiga kiradigan ko'pgina tarmoqlarda sustkashliklarning uchrashi o'z navbatida buning sababi nima bilan bog'liq degan savollarni yuzaga chiqaradi. Oldingi paytda pochtasiz hayotni tasavvur qilib bo'lmasdi. Chunki pochta xizmati ham keraklik paytida nihoyatda hammaga, ilmiy ommabop, hamma gazeta, jurnallarni xalqqa yetkazib bergan. Xalq shundan foydalanib, ilm-bilim olgan talabalarimiz ham, katta insonlarimiz ham shu pochta orqali kelgan kitoblardan, masalan, chetdan kelgan, davlatdan keladigan kitoblarimizdan foydalanishgan. Ular o'qishgan, o'shandan ma'lumot olishgan, qandaydir yengilliklar yaratishgan shu kitob dasturlar orqali. Endi hozir endi telekommunikatsiya rivojlangani uchun hamma bundan voz kechish kerak deb o'ylaydi. Yosh katta insonlar uchun pochta kerak deb o'ylayman. Chunki hamma ham birdaniga bu kompyuterni moslamasini miyasiga saqlab ola olmaydi-ku. Yosh katta insonlarimiz ham ko'p-ku bizani. Katta yoshli aholimizni ham hisobga olishimiz kerak deb o'ylayman. To'g'ri, bugun zamon zayli bilan yangicha va qulay texnologiyalarning kirib kelishi o'z navbatida zamon bilan hamnafas bo'la olmagan ko'pgina sohalardagi muammolarni suv betida qalqib turgan yog'dek yuzaga chiqardi. Masalan, internet sabab ayni paytda o'zaro muloqotning zamonaviy shakllari yaratildi. Shu boisdan bugun kioskalardagi pochta uchun kerakli bo'lgan xat jildlari, konvertlar, markalar va boshqa zarur ashyolarga ehtiyoj kamaygandek tuyuldi. Buni esa allaqachon xo'jalik mollari sotishga ixtisoslashgan ketgan kioskalar misolida ko'rishimiz mumkin. Texnika, texnologiya, informatika sohalari rivojlangan sari, borgan sari elektron kutubxonalar, elektron jurnallar, elektron gazetalar hammasi bizning hayotimizga kirib keldi, o'zini o'rnini egalladi va hozirgi kunda elektron manbalardan foydalanish xalq orasida odatga aylandi. Lekin katta yoshdagi aholilar ularni bir hayot tarzi bir haftada bir martami shu gazeta xarid qilish, krossvordlarni yechish, o'zaro fikr almashinish, hozirgi hayotdagi bo'layotgan o'zgarishlardan xabardor bo'lishi, ijtimoiy iqtisodiy sohada, balki innovatsiya sohalarida qanaqadir o'zgarishlar bo'lishiga ahamiyati juda ham katta. Telefonga berilib ketishgan. Ko'zi nurni ko'proq olishini bilishmaydi. Lekin gazeta nimaligini yoshlar ko'proq hozir shu internet, telefonga. Yoshlarimizning aksar qismi internet tarmoqlardan foydalanishi yaxshi, ammo ma'rifat o'chog'i sifatida e'zozlangan kitoblar, gazeta va jurnallar elektron shaklda o'qilyapti. Xatlar, xabarlar, tashrif, taklif qog'ozlari va Telegram yozuvlari qisqa muddat ichida ana shu elektron xizmatining qulayliklaridan mijozlarimizning ishonchi ortayapti. Pochta xizmatining qismati endi qanday kechadi? Mana siz pochta xizmatidan mamnunmisiz? Pochta?
poşta. Asosan korxona administrativni idoraladi xat shuladi asosan. Burama endi aniq nasi deyapman. Poşta sohasi hech qachon yo'q bo'lib ketmaydi. Ilgari paytda xat yozardik, xatni konvertga solardik, konvertni pochtaga tashardik. Pochtada yig'ib oborib tarqatib berardi. Endi telekommunikatsiya tarmoqlar 100% raqamlashdi. 100% raqamlashgan telekommunikatsiya tarmog'ida xizmatdan foydalanish keng rivojlandi. Ayniqsa internet rivojlangandan keyin bu yo'nalish juda jadal ravishda butun dunyoda rivojlanish boshlandi. Endi pochta sohasiga kelsak, men bu yerda bir narsaga bir alohida e'tibor berdirmoqchi edim. Mana har bir insonning o'zini pochta adresi bor, elektron holda. Korxonalarda ham elektron holda pochta adresi bor. Agar Telegramda bo'ladigan bo'lsa, sizni o'sha Telegram tizimiga siz kiradigan bo'lsangiz, sizni ham a'zo qilib qo'yadi. Ya'ni siz shu Telegram tarmog'ida tizimida ham a'zosiz. Mana bu ham pochta bu. Faqat elektron holda. Asosan yoshlarimiz faqat telefon orqali, internet orqali uni qulayliklari yaratilganligi uchun pochtadan foydalanmay qo'yildi. Unda sen tarmoqqa kirmaysan, balki seni uyingacha kelar pochtachi u senga maktub keltirdi. U ish bajardi. Ana shu konvert yarim dunyoni aylandi. Xat seni qo'lingda. Mayin ifor unda. Qo'lda yozilgan u xuddi jonlidek. O'ylab qoldim, pochtamni tekshirib internetda. Afsuski biz endi xat yozmay qo'ydik. Faqat pochta aloqa vositalarimiz banderollar yuborish uchun ishlab turibdi. Ularda qisqartirilgan muddatda borib pochta, masalan, aloqa pochtasiga borib pulini to'lab pochta yubormoqchi bo'lsa, birontasiga xatmi, xabarmi, nimadir yubormoqchi bo'lsa, u yerga borishmaydi, faqat telefonda SMS yuborishadi yoki pul o'tkazish mablag'larini o'tkazish ham telefon orqali bo'ldi hozir. Bu ancha vaqtini yutish uchun, vaqtdan ishlaganlar uchun ham nihoyatda qulay sharoit bo'ldi. Tez va qisqa muddatda samarali xizmat ko'rsatish bu bugungi kunning talabi. Pochta tizimida esa xat-xabarlar, katta-kichik jo'natmalar, o'rama yuklar va boshqa buyumlarni o'z egasiga yetkazib berish muddati 12 soatdan 72 soatgacha etib belgilangan. Bu hozirgi kunda kimni qoniqtiradi deysiz? Ko'pincha sovg'a salomlar, kiyim-kechaklar. Sen hazırgı kadimi adres, atlasdan tikilgan kimlerimiz har xil jo'natmalar bo'ladi. O'zbekiston ichiga oziq-ovqatlar, mahsulotlar ham atrofkalar bo'ladi. Viloyatlar ichida 2 kun, 3 kun ichida bu pasovkalarimiz, bandrollarimiz egasini qo'llarida bo'ladi. Mana shu 2-3 kun bu juda uzoq vaqt emasmi masalan? Endi har bitta pasovka bandrolli albatta jiddiy tekshiruvdan o'tish kerak. Tadbirkorlarim ko'payib ketdi, lekin asosan men o'ylaymanki, bizning pochta sohamiz ishonchli, hamma pochta jo'natmasi registratsiya qilinadi bizda. Bizda ham joy bunaqa 3 kun 4 kunlab emas. Yaqin hududlarga 42 soatda, uzoq hududlarga 72 soatlarda yetkazib boramiz, uzoq olisdagi hududlarimizga. Endi hozirgi kunda bizda tezkor pochta xizmati ham joriy qilingan. U tezkor pochta xizmati ham aholiga qulaylik yaratish maqsadida boyagi pochta jo'natmalarini qisqa muddatlarda yetkazib berish borasida yo'lga qo'yildi. Narxi ham juda unaqa qimmat emas. Belgilangan tartibimiz bor. O'zbekiston Respublikasi hududida rayon markazlariga 72 soat belgilangan tartibi, shu 72 soat ichida deyiladi. O'tish muddati belgilangan va shu muddatda biz ichida yetkazib beramiz. Balki u narsani 30 soatda bizning pochtani hajmi ham mavjud, hozir o'ziga yarasha foydalanuvchilar yo'q emas. Foydalanuvchilar bor. Yetarli darajada talab ham bor pochta xizmatlariga. Uni o'sha talabdan kelib chiqib, o'sha yetkazib berishini hisob-kitobini olib, shunaqa qilib belgilangan. Shu tartibda ishlab kelyapmiz.
Sarimaz mamlakatimizning barcha hududiga qatnayotgan xususiy transport vositalari yo'lovchi olish bilan bir qatorda qo'shtirnoq ichidagi pochta xizmatlarini ham ko'rsatishadi. Qizig'i ayni paytda viloyatlarga qatnaydigan haydovchilar maskanida o'zingizdan ko'ra ko'proq qanday pochta yuborishingiz bilan qiziqishmoqda. Balki qulaydir, ammo pochtani manzilga bekamukust borishiga kim kafolat beradi? Xo'sh, bunga kafolat beradigan davlat pochtalaridan yuborishga nima to'sqinlik qilmoqda? Siz nech pul olasizlar? Yo'q, 30 ming, 20 ming, 30 ming pochta. Aha. A, pul pullar bo'lsa-chi? Pulni farqi yo'q. Masalan, bugun olsangiz qachon yetkazib berasiz? 4 soatda. 4 soatda yetib oladi-da. U kafolati qanaqa? Kafolati 100%. Hali unaqa hech kim shikoyat qilmagan, uni orqasidan yetib kelmadi degan gap chiqmagan beydan. A, pochtani endi yetkazib berish pochtaga bormaydi. Pochtaga borib, betdan pochtaga borib, u yoqdan chiqarsa, yana u tarafdan ham pochtaga borib olish kerak. Qo'yliqqa olsa, aytgan joydan olamiz, uyga olib borib beramiz. Afzalliklari hammaga qulaydi. Demak, vaqt tejaladi. Vaqt tejaladi, ham xarajat kam ketadi, uygacha olib borib beriladi. Yaxshi-ku. Masalan, ko'pincha mana shu mijozlar nimalarni shu jo'natadi? Endi jo'natmalarni, misol uchun pasport olib borish mumkin yoki bir banisini qog'ozlari yoki bir pul berib yuborish mumkin. Endi hammani o'ziga yarasha berib yuboradigan narsasi bor-ku o'zini. Necha yildan beri haydovchilik qilasiz? 8 yildan beri. Vaqtiga olib bormaslik yo bo'lmasa yetkazib bermaslik holatlari ham bo'lganmi? Yo, endi ayrim sabablarga ko'ra, masalan, yo'l yopilib qolishi mumkin. Bir yo'l-ku bu, har xil holat bo'lib qolishi mumkin. Bo'lsa klientga aytiladi. Shunaqa bo'lib qoldi, perevalda qor bo'lib qoldi yoki yo'l to'silib qoldi. Ayrim sabablarga ko'ra deyiladi, klient tushunadi. Narx-navolari qanaqa? Narx-navolari aka pochtaga ko'ngildan chiqqanini beradi. Pochtaga mamincha so'm deyilmaydi. Masalan, u yonida ketadigan narsa, kerak bo'lsa sovib uchun ham olib ketamiz. Birortaga bir hali pochtaga mamincha so'm berasan deb, masalan, men aytmaganman. Biz o'zimizdan ko'rsatayotgan xizmatlarimizni to'liqonli javobgarlikni, mas'uliyatni o'zimizning zimmamizga olamiz shu jo'natma uchun va shu jo'natmani yetkazib berish uchun o'ylaymanki, bir ishonarliroq o'zini mas'uliyatni zimmasiga olgan joyga topshirgan ma'qulroq hamma odamga. Narx-navo masalasida qayosunda ko'riladiki, bizda emas, misol uchun aytaylik, O'zbekiston Respublikasi hududida buyurtmali xat jo'natish hozirda 3200 so'm 20 grammgacha bo'lsa, oddiy xat jo'natish 1600 so'm. O'zbekistonni xohlagan nuqtasiga butun respublika hududida jo'natilish. Jo'natuvchi jo'natmani manzilga yetib borish uchun kafolat berishmaydi. Masalan, mana ishonaman sizga, o'sha manzilga yetkazib bering deb. O'sha manzilga yetkazib berilishida olib ketuvchi o'sha kuryerimiz manzilga aniq yetkazib berish haqida kafolat berishmaydi. Ko'p hollarda o'sha pochta orqali jo'natiladigan jo'natmani tariflaridami yoki o'shalardan ma'lumcha aholi qochadimi yoki savodxonligi o'shanga ma'lumoti kamligidanmi nimagadir o'sha ko'chadagi taksistlar deymiz, ya'ni xizmatchilardan foydalanishga harakat qilishadi. Hamma avtoulovlarda foydalanish qulay deb o'ylaydi. Endi shuni yo'lga qo'ysak ham bo'ladi. Pochta xodimlarining tezligini oshirib, ish dasturlarini, rejalarini tuzib chiqib, ularga ish sharoitlarini qilib bersak, ular ham albatta shunga qarab harakat qilishadi. Rejalar tuzilgandan keyin oyliklar oshirilgandan keyin, maoshlari ko'paytirilgandan keyin ular ham shu pulini oqlash uchun harakat qilishadi deb o'ylayman. Ta'kidlash o'rinliki, pochta tizimining ba'zi jihatlari bugun zamon bilan ham nafas deyish qiyin. Bu tabiiyki, ko'rsatilayotgan xizmatlar evaziga olinayotgan daromadga ham o'zining salbiy ta'sirini ko'rsatadi. Pul mablag'larini pensionerlarga yetkazib berish xizmati Xalq bankiga berildi. Bu O'zbekiston pochtasi aksiyadorlik jamiyati tomonidan juda katta yo'qotish bo'ldi. Sababi biz 60% ga yaqin daromad yo'qotdik. Ikkinchi tomoni kommunal to'lovlar masalasi bo'yicha biz kommunal to'lovlarni yig'ardik. Majburiy ijro byurosi tashkil topdi. Umumiy yig'ilgan mablag' 10% majburiy ijro byurosiga berildi. Shu munosabat bilan keyin bizga shu Uztransgaz, O'zbek energiya
şu yakan pullarımızı elektrik enerji boyunca, gaz boyunca yakan pullarımızı toplayarken 4 faizi 2 faizi düşürüp koydu. Bu ham bizim daromadımızı iki barobar kamayishga olib keldi. Bu ikinci yo'qotish bo'ldi. Uchinchi yo'qotish bu majburiy obuna deb aytildi. Oxir oqibatda obunani ham biz juda ko'p yo'qotdik. Obunadan ham yaxshigina daromad topardik. Bu ham o'z-o'zidan yomon ta'sir ko'rsatdi. Mana shu oxirgi vaqtdagi yo'qotishlar natijasida pochta sohasidagi xodimlarni yaqin 50%ini qisqartirishga majbur bo'ldi. Shu o'rinda yana savol tug'iladi. Bugungi pochta xizmati qanday bo'lishi kerak? Pochta xizmati mana masalan internet rivojlangandan keyin internetda menda reklamalar juda ko'pdi. Bu reklamalar bo'yicha masalan sizga dori kerakmi, ko'ylak kerakmi, tufli kerakmi, kostyum shim kerakmi, nima kerak bo'lgan bo'lsa shu reklamaga qarab zakaz qilasiz, o'zingizga olib kelib beradi. Nima uchun pochta yo'nalishi shularga masalan shug'ullanmaydi? Nima uchun reklamalarini tejatirmaydi? Bunga e'tibor bermaydi. Agar e'tibor beradigan bo'lsa, bu bozor siyosati. Raqobatga kirish kerak. Agar ulardan qaraganda bu arzonroq xizmat ko'rsatadigan bo'lsa, hamma bularga yopishadi. Pochta aloqasi sohasini rivojlantirish, unga yangi axborotlashtirgan texnologiyalar, raqamli texnologiyalarni kiritilishi, elektron tijoratni rivojlantirilishi, demak, pochta orqali yuboriladigan pochta jo'natmalarimizning barchasini, demak, kuzatuvini axborotlashtirish, oxirgi manzilga yetkazilishini tashkil etishlarning barcha chora-tadbirlari o'sha qarorda o'z aksini topgan. Demak, bu qaror asosida yo'l xaritalari ishlab chiqariladi. 2021-2025 yillarga nisbatan o'sha davrga bo'lgan davrda, demak, pochta aloqasi sohasida kiritilgan xizmatlar bilan yanada takomillashtirish, rivojlantirish, vaqtincha to'xtatgan aloqa bo'limlar faoliyatini to'xtatgan aloqa bo'limlarini tiklash, o'sha aloqa bo'limlarimizni jahon andozalariga qiyoslab, demak, ta'mirlash, bularning barchasi yurtboshimizning o'sha qabul qilingan qarorlarda o'z aksini topgan. Bugungi kunda pochta tezkor bo'lish kerak, ishonchli bo'lish kerak. Tezkor degani bu axborot texnologiyalaridan foydalangan holda o'sha pochtani jo'natish imkoniyatlari mavjud. Masalan, bugungi kunda biron bir xatni jo'natadigan bo'lsangiz, o'sha xatni axborot texnologiyalaridan foydalangan holda elektron pochta orqali jo'natib, keyin o'sha pochta idorasi uni printerdan chiqarib, konvertga joylashtirib, keyin pochtalon yordamida uni o'sha uy manziliga yoki idora manziliga yetkazib berish imkoniyatlari mavjud. Buni gibrid pochta deydi. Shu gibrid pochta hozir joriy qilingan, uni rivojlantirish bo'yicha barcha choralar ko'rilmoqda. Darhaqiqat, zamonaviy pochta tizimi xat, jo'natma va tovarlar yetkazib berish, bank moliya xizmatlarini namunali tashkil etish hukumatimiz e'tiboridagi asosiy masalalardan hisoblanadi. Shunga ko'ra, olis va chekka hududlarda moliyaviy xizmatlar tashkil etiladi. Bu aloqa xizmat turi hech qachon pasayishi mumkin, lekin yo'q bo'lib ketmaydi. Bu xizmatga bo'lgan talab albatta bor. Davlat idoraviy organlarining barcha yuboriladigan o'sha devonxona orqali yuboriladigan hujjatlari, qonuniy hujjatlar, u yuridik shaxs bo'ladimi, jismoniy shaxs bo'ladimi, o'sha pochta aloqasi xizmatlaridan foydalanish huquqiga ega o'sha bizning milliy operatorlarimiz albatta xizmatlarini ko'rsatishadi. Bugungi kunda o'sha rivojlangan aloqa bo'limlarini tashkil etish, uni virtuallashtirish, modernizatsiya ishlari jadal, demak, yo'lga qo'yilgan. O'sha aloqa korxonalarini uda ko'rsatiladigan xizmatlarga o'sha bo'lgan talabni o'rganilishi, ularni tahlil qilinishi va ularni, demak, o'sha aholini o'sha pochta aloqasi xizmatlariga bo'lgan talabini kuchaytirish, demak, bugungi kunning dolzarb muammolaridan biri bo'lib kelmoqda. Davlat xizmatlari portaldan foydalangan holda biz davlat xizmatlarini 15 turdagi xizmatini ko'rsatishi joriy qildik ayrim rayonli tumanlarda. Mana buni natijasida hozir yana
bu işlerini amalga aşırmakçımız, çekke çekke alaka bölümleri gendik kızı vermekçımız. Neticede ahalı, bunu şu devlet kısımatlardan hem, bu şu özünü yaşaş ahalı punkitinden çekke çıkmadan kaldı, faydalanış imkanatı yiyorlar. Toshkent viloyatida poşta sohasida poşta aloqa bog'lamalaridan tuman va shahar poştalarining 19 ta mavjud. Ularning tarkibida 214 ta aloqa bo'limi bor. 214 ta aloqa bo'limida 930 nafar xodim ishlaydi. Ularning hammasi shu asosan aholi va tashkilotlarga xizmat ko'rsatishga mo'ljallangan. Yil yakunigacha talab va taklifga muvofiq sohada milliy onlayn savdo maydonchasini joriy etish vazifasi mavjud. Shu nuqtai nazardan internet orqali jo'natmalarni qabul qilish, saralash va onlayn kuzatish imkoniyati mavjud. Avtomatlashtirilgan axborot tizimini yo'lga qo'yish zaruriyati tug'ilgan. Bu belgilangan rejaga ko'ra joriy yilning 1-martidan viloyat markazlarida 1-iyuldan mamlakat bo'yicha joriy etiladi.